avvalgi videoyimizda limfa tizimi vazifalari haqida gaplashganimizda limfatik tizim immun tizim hamda filtr vazifasini bajaradi deb ketgan edik bugun limfa tizimini aynan ushbu immun jarayonda ishtirok etishini o'rganamiz doskamizda organizmni ma'lum bir qismida joylashgan hujayralar to'plami tasvirlangan hamda shu bilan birga bu yerda hujayralarni oziqlantiruvchi qon tomir va to'qimalardan ortiqcha suyuqlikni olib ketuvchi limfa tomirni ko'rishimiz mumkin endi tasavvur qiling qandaydir jarohat natijasida masalan barmog'ingizga zirabcha kirib ketishi natijasida qandaydir infeksiya tushdi va biz infeksiya deb organizm uchun yod bo'lgan mikroorganizmlarga aytamiz ular bakteriya virus yoki sodda bir hujayrali hayvonlar bo'lishi mumkin demak to'qimalarga aytaylik bakteriya tushdi ko'pchilik jarohat olganda infeksiya qonga tushadi deb o'ylaydi aslida bakteriya jarohatlangan sohadagi hujayralarning orasida bo'ladi hamda organizm infeksiyani qolgan to'qimalarga tarqalishini oldini olish uchun jarohatlangan sohani chegaralashga harakat qiladi ya'ni izolyatsiyalaydi masalan agarda barmog'ingizni kesib olsangiz infeksiya faqatgina barmoqda bo'ladi yoki nafas yo'llari infeksion yallig'lanishini ya'ni pnevmoniyani olsak bunda ham bakteriya o'pka to'qimalarida ya'ni o'pka hujayralarining orasida mahalliy joylashgan bo'ladi qonga bakteriyani tushishi ya'ni bakteremiya yuzaga kelishi uchun ma'lum bir sharoit kerak ya'ni infeksion kasallik og'ir kechganda yoki infeksion kasallik asoratlangandagina bakteremiya kuzatilishi mumkin qonga bakteriyani tushishini biz keyingi videolarimizda batafsil o'rganib chiqamiz shunday qilib hujayralar aro bo'shliqqa tushgan infeksiyaga qarshi kurash uchun mahalliy immun hujayralar yetib keladi va men ushbu mahalliy immun hujayralarni xuddi huquq tartibot organlari vakillariga o'xshataman ya'ni infeksiya tushishi xavfi bo'lgan joyda mahalliy immun hujayralar ya'ni makrofaglar joylashgan bo'ladi masalan agar terini olsak terida mahalliy makrofaglarga Langerhans hujayralari jigarda mahalliy makrofaglarga hujayralari alveolalarda esa alvialar makrofaglar kiradi demak to'qimalarga bakteriya tushganda mahalliy immun hujayralar, ya'ni makrofaglar yetib keladi va ular ushbu bakteriyalarni fagotsitoz qilib ya'ni ikkiyamlab yutib parchalab tashlaydi shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerakki ushbu mahalliy makrofaglar nospetsifik hujayralar hisoblanadi ya'ni ular uchun qanday infeksiyaning tushishini farqi yo'q ular har qanday yod tushgan infeksiyani fagatsitoz qilish xususiyatiga egadir makrofag bakteriyalarni fagatsitoz qilgandan so'ng bu yerdagi limfatik tomir ushbu makrofagni xuddi nasosga o'xshab o'zini ichiga so'rib oladi va so'rib olingan makrofag limfa tomiri orqali mahalliy limfa tuguniga yetkaziladi va ushbu limfa tugunida yuqorida aytib o'tilgan bakteriyaga qarshi kurashuvchi maxsus spetsifik immun hujayralar joylashgan va ushbu immun hujayralarning nomi t va b limfotsitlardir keling ushbu limfatik tugunni ham doskamizga yozib qo'yamiz limfa tuguni ushbu t va b limfatsitlar aynan bir turdagi bakteriyani taniydi va unga qarshi effektiv kurashish usuliga egadir va men ushbu t va b limfatsitlarni xuddi maxsus guruhga o'xshataman ko'rib turganingizdek kaminaning fantaziyasi juda boy hamda ushbu t va b limfositlar yuqorida aytib o'tilgan bakteriyaga qarshi samarali agressiv ta'sir etishi uchun avval t va b limfotsitlar ushbu bakteriyalarni tanib olish kerak va tanitish vazifasini aynan yuqorida aytib o'tilgan fagotsitoz qilgan makrofag bajaradi ya'ni ushbu makrofag limfa tuguniga keladi va yuqoridagi bakteriyani t va b limfatsitlarga tanitadi ya'ni uni o'ziga xos bo'lgan belgilarini t va b limfatsitlarga tanishtirib o'rgatib chiqadi va bu jarayonni biz immun prezentatsiya jarayoni deymiz maxsus tayyorgarlik va o'quv kursidan o'tgan t va b limfotsitlar endi bakteriyaga qarshi dahshatli kuchga aylanadi hamda organizmga qaytadan yana ushbu bakteriya tushsa t limfatsitlar t killerlarga aylanadi va ushbu bakteriyalar bilan kurashadi b limfatsitlar esa maxsus antitanalarni ishlab chiqaradi va organizmni infeksiyaga qarshi immun javobi yuzaga keladi ba'zida bu yerda fagotsitoz qilinmagan bakteriya ham limfatik tomir orqali so'rib olinishi mumkin va ushbu bakteriya ham limfatik tomir orqali mahalliy limfa tuguniga yetib keladi va ushbu limfa tuguni maxsus filtr vazifasini o'taydi va ushbu so'rib olingan bakteriyani o'zida ushlab qoladi limfa tugunida t va b limfotsitlarning orasida ham makrofaglar joylashgan bo'ladi va ushbu makrofaglar bexosdan so'rib olingan bakteriyalarni ya'ni filtrda ushlab qolingan bakteriyalarni oldiga keladi va ularni fagatsitoz qiladi hamda fagatsitoz qilgandan so'ng t va b limfatsitlarga ushbu bakteriyani o'ziga xos bo'lgan belgilarini prezentatsiya qiladi va yuqoridagi jarayon takrorlanadi organizm uchun kerakli va bezarar bo'lgan moddalar esa ushbu limfatik filtrdan o'tib ketadi va venoz tizimga quyilib umumiy qon aylanish doirasiga qaytariladi o'rni kelganda biroz limfatik tugunlar haqida ham gaplashib ketaylik ya'ni ushbu limfatik tugunlarning hajmi bir millimetrdan yigirma besh millimetrgacha bo'lishi mumkin hamda organizmda taxminan olti yuzga yaqin limfatik tugunlar mavjud hamda ushbu limfatik tugunlar teri ostida va ichki a'zolarning atrofida limfatik tomirlarning yo'nalishi bo'ylab joylashadi agarda ushbu limfatik tugun bog'langan sohada qandaydir yallig'lanish jarayoni ro'y beradigan bo'lsa ushbu limfatik tugunni kattalashishini ko'rishingiz mumkin va ushbu kattalashgan limfatik tugunni aniqlash diagnostik ahamiyatga egadir shu sababli umumiy ko'rik vaqtida yuzaki joylashgan limfatik tugunlar palpatsiya qilinadi ya'ni paypaslab tekshiriladi ushbu paypaslanadigan limfatik tugunlarga insa ortida joylashgan limfatik tugunlar kiradi quloqning ortida joylashgan limfatik tugunlar jag' osti sohasida joylashgan limfatik tugunlar yak ostidagi limfatik tugunlar bo'yin sohasida joylashgan limfatik tugunlar umrov usti sohasida qo'ltiq osti sohasida hamda tirsak bo'g'imi sohasida cho'v sohasidagi hamda taqim sohasidagi ya'ni tizzaning orqa yuzasida joylashgan limfatik tugunlarni paypaslash diagnostik ahamiyatga ega chunki mahalliy yallig'lanish sodir bo'ladigan bo'lsa bu yerdagi limfatik tugunlarni kattalashishini kuzatishingiz mumkin masalan tish og'rishini oladigan bo'lsak bunda tish og'rish jarayonida mahalliy joylashgan ya'ni jag' osti limfatik tugunlari kattalashadi shunday qilib bugungi darsimizda limfa tizimini immun jarayonidagi rolini qisqacha ko'rib chiqdik o'ylaymanki dars sizga tushunarli bo'ldi